Hozir bitta zo'r komandani ko'rib chiqamiz Corel Draw'da. Buning uchun bizga kerak bo'ladi, masalan, 8 burch chizamiz. 8 burch chizdik, kontrolni bosib turdik. Bu chizildi. Endi 15 gradusdan mana mana bu burch ostida chizgin dedik, mana bitta bosdik apply'ga 15 ni kopya qildi. Bu komanda Corel'da yopib turadi odatda, buni qanaqa yoqish mumkin? Buni yoqish uchun, demak, bizda window bor. Docker bor. Mana transform alt effektdan bo'lsam ham tush kerak. Buni 30 gradus qilishimiz mumkin. Sanab turib, masalan, 25 ta qilsak, yana aylanib keladi mana bunaqa. Murakkab, demak, logotipni ham chiqarish mumkin uni olib turib. Demak, gruppa qilsak, o'ng tarafi bosib group endi buni hop. Mana bu tarafiga 7 ta bosib 25 ta qilsak, bunaqasiga aylanishni boshlaydi. Shunaqa murakkabroq narsalarni ham chiqarsa bo'ladi. Bunga endi rang berish mumkin. Smart fieldda qanaqadir manba joyini o'ziga manbitta asosiy rangni tanlab qo'ysak, masalan, buni olib turib, mana mana qizil. Okay. Ikkita mana tanlab olib, birinchi endi bulan shift bilan ushlab turib bitta bossak mana rangini qabul qiladi. Shunaqa qilib mana bu murakkab narsalarni ham bo'lsa oddiy qilib chiqarsa bo'ladi. Buni gruppa holatiga keltirgandan keyin o'zi move qilish imkoniyati ham bor. Masalan, vektorni ko'rsatib o'ngga, chapga har xil holatda vektor qilish mumkin. Mana bu tarafga qilmoqchi bo'lsak bitta bossak mana bu yoq tarafga yuribdi. Bir nechta qilib buning imkoniyati bor. Men bu yaxshi komanda naqshlan chiqarishda ham ancha foydali bo'ladi. Har xil shaklni chizib ko'rib, masalan, birlashtirib chiqarish mumkin.